Usta bo! Ey, usta bo! Ha, Azamat. Usta bo, mani tabriklang. Ha, mo'ylab qo'yganingami? iPhone 7 oldim, usta bo. Azamat, uyingni sotdingmi? Bitta kalkulyatorni pochkangga almash qildingmi? Qanaqa odamsan, ha, Azamat? A shuni peshona terga mehnat qilib olsa ham bo'ladi shu telefonni. Nima qilganing bu? Xavotir olmang, usta bo, pochkani yana bittasi bor zapaska. Azamat, hech qayerni operatsiya qilmasdan turib mana shu narsani olsa bo'ladi-ku mana. I? Siz ham oldingizmi iPhone? Azamat, bugun mani tug'ilgan kunim. Sanga haq beraman. Assalomu alaykum, Azamatjon. Bitta qaynoqqina ko'k choy damlagin, Azamatga haq beraman. Xo'p. Yangani ko'zlariga nima qildi, usta bo? Aytdim-ku, mani tug'ilgan kunim. Shu sovg'a qildi iPhone'ni. Xo'p, bularda ozdanib keling. Laylo, Laylo, sening yoningda birdam ko'rmoqchi.